yer qobig'i va osmon gumbazining ajratilishi. Yigirmanchi asrda falakiyot fani koinot va borlikning Big Bang, ya'ni buyuk portlash natijasida paydo bo'lganligi haqidagi nazariyaning ayni haqiqat ekanligini tan oldi. Bu nazariyaning paydo bo'lishidan 14 asr avval Qur'oni Karimda bu haqda shunday oyati karima nozil bo'lgan. Kofir bo'lgan kimsalar osmonlar ham yer ham avvalda to'siq bo'lganini, bas biz ularni ochib yuborganimizdan, ya'ni osmondan yog'in yog'dirib yerdan giyoh undirganimizdan va suvdan barcha jonli mavjudotni paydo qilganimizni ko'rmadilarmi? Endi ham iymon keltirmaydilarmi? Anbiyo surasi 30-oyat. Oyati karimadagi rotqo degan arabcha so'zni to'silgan, bir-biriga chirmashgan, chambarchas bog'liq deb tarjima qilish mumkin bo'lib, u bir butun, bir jinsni tashkil qilgan ikki jism yoki moddani anglatadi. Oyatdagi fataqna degan arabcha so'z esa ochib yubordik deb tarjima qilingan. Bu so'z odatda arab tilida yuqoridagi yaxlit, bir butun jismni shiddat bilan kesib, ikkiga bo'lib yuborish, go'yo uni portlatib yuborish jarayonini tavsiflash uchun qo'llaniladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, oyatda ajoyib va favqulodda muhim ilmiy hodisa zikr qilingan. Bu avval yaxlit, bir butun bo'lgan yer bilan osmonning ikkiga ajratib yuborilganligidir. Oyatda mana shu hodisa g'oyatda aniq va fasohat bilan tavsiflangan. Shak shubha yo'qki, 1400 yil avval insoniyat koinotning qanday paydo bo'lganligi, uning buyuk portlash tufayli yo'qdan bor bo'lganligi, bunga qadar butun borliqning bir nuqtaga jamlab qo'yilganligini tafakkur qilishdan ham, kuzatishdan ham, tajriba va taxminlar, murakkab hisob-kitoblar yordamida buni isbotlashdan ham ojiz edi.